Assalomu alaykum. Efirda Fakt va fikr ko'rsatuvlarining 58-chi soni. O'tgan ko'rsatuvlarda xalq o'z noroziligini birgalikda, bir vaqtning o'zida, bir mavzuda, bir usulda va bir shiorda ifoda qilsagina hukumatga ta'sir qila olish haqida gaplashgan edik. Shuningdek, millat hukumat oldidagi talablarni ham aynan birgalikda, bir vaqtning o'zida, bir mavzuda, bir usulda va bir shiorda qo'ysagina natijaga erishishi mumkinligi to'g'risida suhbatlashgan edik. Oxirgi ko'rsatuvlardagi mavzulardan biz haqiqat birgalikda aytilishi, adolat esa birgalikda talab qilinishi kerak degan xulosaga kelgan edik. Bu xulosaning to'g'riligini isbotlash uchun oddiy misol ham yetarli. Masalan, kommunal to'lovlarning keskin va asossiz oshirilishiga qarshi 100 ming kishining uyida o'tirib, internetda yoki choyxonada har xil vaqtda norozilik bildirgani qayerda-yu, bir vaqtning o'zida, bir xil usulda, bir shiorda birgalikda norozilik bildirgani qayerda? Endi tasavvur qiling, shuncha odam o'z noroziligini bildirish uchun ko'chalarni to'ldirib bir maydonga yig'ilsa, qanday kuchga aylanadi? Lekin O'zbekistonda kommunal to'lovlar necha marta oshirilsa ham, shaharda yuzlab daraxtlar kesilsa ham, odamlarning uylari noqonuniy tarzda buzilsa ham, mazlumlar bu adolatsizliklarga qarshi o'z noroziliklarini birgalikda bildirishmayapti. Nega? Chunki birinchidan mazlumlarda qattiq qo'rquv bor. Ikkinchidan esa ularni birlashtiradigan muxolif partiyalar, huquqbonlik tashkilotlari, fuqarolik jamiyati guruhlari yo'q. To'g'rirog'i bizda shunday partiyalar, tashkilotlar va guruhlar bor, lekin ular boshqa yo'nalishda ishlashadi. Ular diqqat e'tiborini mazlumlarning norozilik potensialini birlashtirishga va birgalikda ifoda qildirishga emas, balki Adliya vazirligining eshigi oldida sarg'ayib bir parcha qog'oz olishga qaratishadi. O'zimning shaxsiy kuzatuvlarimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, O'zbekistonda odamlarning norozilik quvvatini birlashtirish va bu norozilikni birgalikda ifoda qildirish ustida menimcha faqat bir guruh ishlayapti. Bu qaysi guruh? Bu mohir tarjimon va ajoyib inson Farida Sharifulina boshchiligidagi Tashkent Snos, ya'ni o'zbekcha aytganda Toshkent buzish guruhi. Bu jamoa hech qayerdan ro'yxatdan o'tmagan. Hech qachon adliya vaziri yoki boshqa amaldorning oldiga borib, litsenziya olish uchun murojaat qilmagan, yalinmagan. Tashkent Snos guruhi faqat Facebookda ochilgan xolos. Lekin Tashkent Snos guruhi faollari Toshkentdagi noqonuniy uy buzishlar va daraxt kesishlarga qarshi poytaxtdagi aholining bir qismining noroziligini bir joyga to'play olgan. Bir necha marta bunday adolatsizliklarga qarshi ommaviy norozilik tadbirlarini o'tkazgan. Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev toshkentliklarning oldiga aynan Tashkent Snos guruhi faollari boshchiligida o'tkazilgan ommaviy norozilik tadbiri sababli chiqishga majbur bo'lgan hamda daraxtlarni kesishga moratoriy e'lon qilishga majbur bo'lgan edi. Afsuski, bu guruh a'zolarining aksariyati asosan rus tilida gaplashadigan vatandoshlarimizdan tashkil topgan, ya'ni O'zbekning poytaxtida noqonuniy daraxt kesilishiga qarshi ko'proq o'zbeklarning o'zlari emas, balki ruslar va boshqa millatlar qo'rqmay jon kuydirishyapti. Facebookda Farida Sharifulina tomonidan ochilgan va ko'plab norozi insonlarni birlashtirgan Tashkent Snos guruhini nima uchun misol keltirdim? Birinchidan, Facebook va boshqa ijtimoiy tarmoqlarda guruhlar ko'p, lekin ularning 90-95% Tashkent Snos guruhiga o'xshab, odamlarning noroziligini birlashtirish bilan, huquqlarini himoya qilish bilan emas, balki faqat dardlarini dasturxon qilish, yig'lash va yalinish bilan bandlar.
Ekseriyet güruhlarının cesurroq azaları onda sonda keskinroq sökünüp koyuşlar mümkün xolos. İkinciden ise Tashkent Sinos güruhu yana şunisi bilen etibarlı ki, uysuz kalgan insanlarını hem de Tashkent şahri ekotizmini himoya kılıp, bu güruh juda ko'p tarafdor ve azolar orttirgan. 4 yıl oldin tuzilgan ushbu guruhning hozir 25726 a'zosi bor. Tasavvur qiling, guruh a'zolari siyosiy partiya tuzishga qaror qilishsa, bir zumda 25000 imzo yig'a oladilar. Lekin ular imzo yig'ish, keyin borib adliya vaziri Ruslanbek Davletovning ko'zlariga mo'ltirab yurishning o'rniga amaliy ish bilan odamlarının noroziligini ve taleplerini bir yerge keltiriş bilen şugullanışmakta. Yani özümüzdeki oddi mana şu güruh devlet ro'yxatidan ötmezden ham veziri kalonlarının imzası çürülgen bir parça qog'ozsiz ham öz sözünü aytish talabini ko'ndalang qo'yish mümkünligiga yaqqol misoldir. Hükümetinin litsenziyası ve başka turdagi qog'ozlarini olmagan norasmiy guruhlar cemiyatinin norozilik potensialini qaysi yollar bilan hamda qaysi vaqtda birlashtirish kerak. Fakt va fikrning bugungi ko'rsatuvida ana shu savolga javob izlaymiz. G'arblik sotsiolog olim va siyosiy texnologlarning aytishicha hükümetinin litsenziyasını almazdan norasmi güruhlarga birikken faallar 3'te asosiy vazifani amalga aşırışları kerak. Birinciden, ular faal, teşebbüskar azalarının sonunu aşırıp barış evaziga öz güruhlarını müstahkemleşleri lazım. Mesela, oşa Tashkent Sinos güruhunu aladigan bolsak, bu güruh azaları paytaxtning barcha tumanlarida bo'lish kerak. İlacı bolsa, Özbekistan'ın her bir vilayetinde güruhunun faal azaları buluşu lazım. Tashkilatının caylardaki bölümleri ülken tarmağını tashkil kılıp, üyleri buzulgen, üysüz kalgen mazlumlarını topup birleştirişte cüda kol keledi. Yani, bugünkü günde üyü nokonuni buzulgenler fakat Tashkent şahri deymez, Özbekistan'ın berçe vilayetleri de bor. Viloyatdagilar ham bunday adolatsizlikka qarshi. Guruhlar bundan unumli foydalanishlari kerak. Ular faqat bir hududning, masalan, faqat Toshkentdagilarning emas, balki viloyatdagilarning ham noroziligini hamda talabini birlashtirishlari kerak bo'ladi. Xullas, norasmiy guruhlar eng avvalo ko'proq tarafdor va faol topib, o'zlarini mustahkamlab olishlari lozim. Ikkinchidan, norasmiy guruhlar imkon boricha ko'proq hududda ko'proq faolga ega bo'lgach, jabrlangan aholining qat'iyatini, o'ziga ishonchini oshirishi lozim. Chunki mazlum jamiyatda qo'rquv kuchli bo'ladi. Odamlar uyi buzilsa ham sukut saqlashni va chidashni ma'qul ko'rishadi. Shuning uchun bunday guruhlar aholining qo'rquvini, pessimizmini, ya'ni ishonchsizligini yo'qotib, uning jasoratini, optimizmini, ya'ni kelajakka va o'z kuchiga ishonchini uyg'otishlari kerak. Uchinchidan esa aholining katta noroziligiga sabab bo'ladigan qandaydir voqea sodir bo'ldi deguncha norasmiy guruhlar bu voqea xususida zudlik bilan ommaviy norozilikni birgalikda, bir mavzuda, bir vaqtda bir usulda ve bir shiorda ifoda etish tadbirini tashkil qilishlari ve o'tkazishlari kerak. Yani adolatsizlikka qo'l urgan hukumat o'z qilmishi aholining noroziligini uyg'otganini darrov sezishi ve darrov ko'rish kerak. Biz jamiyatimiz birikmaganidan, tarqoqligidan ko'p shikoyat qilamiz. Lekin jamiyatni birlashtirish uchun o'zimiz deyarli hech narsa qilmayotganimizni unutib qo'yamiz. Özümüzün yalqovligimizdan şikayet kılmayımız. Hiçbir cemiyet adamları künüge 24 saat, haftasiga 7 gün, ayıge 30 gün, yılge 365 gün birleşe almaydı. Nimaga?
Çünkü onların işi var, meyşi yumuşları var. Adamlar malum vaxtda, malum mavzuda ve malum maksadlar üstüde birleşadi xolos. Mesela Ali Xon To'ra Sog'uni aytganidek, o'zbeklar osh üstüde zudlik bilen ve juda yaxshi birleşadilar. Lekin e'tibor bergan bo'lsangiz, ular o'sha osh üstüde ham kuniga 24 soat, haftasiga 7 gün, oyiga 30 gün, yiliga esa 365 gün birleşmeydi. O'zbeklar oyda bir marta ma'lum vaqtlarda yig'ilib osh yeb turishadi xolos. Boshqa paytlarda o'z ishlari bilan shug'ullanishadi. Siyosiy va ijtimoiy hayotda ham xuddi shunday. Odamlar ma'lum voqea yuzasidan ma'lum vaqtda ma'lum maqsadlar uchun, masalan, noroziligini yoki talabini ifoda qilish uchun birlashishlari mumkin. Hamma gap norozilikka sabab bo'lgan o'sha voqealarning norasmiy faollar tomonidan darrov ilg'ob olinishida, ular ustida odamlarni darrov birlashtira olishida. Mana masalan, kecha men Telegram kanallaridan birida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi Malika bozordagi soqolli sotuvchilarni avtobusga tiqib olib ketgani haqida video lavhalarini ko'rdim. Bu voqea poytaxt militsiyasi soqol qo'ygan yigitlarga qarshi noqonuniy reyd o'tkazayotganini tasdiqlab turibdi. Militsiyaning noqonuniy hibsiga qarshi hamma norozilik bildiryapti. Ba'zilar militsiyani so'kayapti ham. Lekin jamiyatning shu noroziligini bir joyga to'plab, shu mavzu xususida bir vaqtda, bir usulda, bir shiorda, hech bo'lmasa ijtimoiy tarmoqlarda bir challenge tashkil qiladigan guruh yo'q. Ya'ni norozilik bor, norozilikka sababchi voqea bor, mavzu bor. Lekin shu norozilikni, shu mavzuni bir yerga to'playdigan tashabbuskorlar va yetakchilar yo'q. Jamiyatni muayyan mavzu ustida birlashtiruvchi guruhlar bo'lmagandan keyin jamiyat ham qanchalik norozi bo'lmasin, albatta birlasha olmaydi. Oddiy hayotda kimningdir xato qilishini kutish yomon ish hisoblanadi. Chunki odam o'z xatosini unutib, boshqaning xatosini poylab yashaydi. Lekin siyosiy hayotda hukumatning xato qilishini kutish yaxshi ish hisoblanadi. Chunki shunday qilinsa, hukumat xato qilishdan ehtiyot bo'ladi hamda odamlarga zulm qilishdan o'zini tiyadi. O'zini hukumatga muxolif deb bilgan partiya, guruh va faollar butun dunyoda hukumatning xato va hattoki jinoyat qilishini kutib yashashadi. Mana shunday voqealar sababli ular raqibining reytingini, obro'sini tushirishga ko'maklashib yuborishadi. Diktatura hukm surayotgan oddiy Rossiyani qarang. Yaqinda prezident Putin maktab o'quvchilari bilan uchrashuvda rus-shved urushining sanasini aytishda yanglishdi. O'quvchi bolalar prezidentning xatosini to'g'irlashdi. Lekin qizig'i ertasi kuni boshlandi. Chunki Rossiyadagi bütün muxolif guruhlar Putinning maktabda 3 ga o'qiganini ham eslashdi. Uning maktab attestatining fotosuratini ham qaytadan e'lon qilishdi. Siyosiy sarkazm bilan shug'ullanuvchi Usi Piskova, KK TV degan kanallar esa Putin nanimay repetitora i uchi istoriyu deb chiqishdi. Ya'ni ular Putin repetitor yollada tarixni o'qi deb chiqishdi. Bizda esa kichik xato emas, kap-katta, ochiqdan-ochiq zulm holatlari sodir bo'lmoqda. Lekin jamiyatimiz jim. Chunki faollarimiz jim. Chunki faollarimiz millatni mana shunday voqea va mavzular ustida birlashtirishni yo bilishmaydi yoki bilishsa ham birlashtirishga qo'rqishadi. XIX asrning ikkinchi yarmida irlandiyalik fermerlarning huquqlari uchun kurashgan hamda 1879-80 yillarda Britaniya parlamentida irlandiyalik deputatlarga rahbarlik qilgan Charles Stuart Parnellning o'z vatandoshlariga qarata aytgan mashhur bir gapi bor. Irlandlarning huquqlari uchun kurashayotgan faollarga qarata
Charles Stuart Parnell hükümetke işanıştan məna yok. Biz öz cüretimizge təyanışımız lazım. Birgelikte say hareketleriniz bilen özünüzge yardım verin. Acizlerinin küç kudretini aşırın. Cipsleşin. Uyuşkaklık bilen hareket kılın. Ve siz qalaba kazanasız degen. Bizning cemiyatda ham hükümetke işanç kalmagan. Lekin cemiyatimizda Birleşken Milletler Teşkilatı kabi halkara teşkilatlardan yoki AQSh, Yevropa İttifakı degen kudretli demokratik devletlerinin yordamiga umidvor kişiler bor. AQShdagi Albert Einstein Institute'nin tadqiqotchisi Gene Sharp özünün Diktaturadan Demokratiyaga degen kitabıda üstüdeki zulümünü yengişke bel bağlayan halklarının garip devletlerden ümidvar buluşu çöp çekke işanış bilen beraberdir. Çünkü Amerika Koşma Ştatları ve başka garip devletleri öz iqtisadi menfaatlerden kelip çıkıp oşa zalimlerge taqat kılışı ve hatta ki oşa zalimler bilen hamkarlık kılışı ham mümkün. Köp hallarda garip devletleri üçüncü memleketlerinin mazlum halklarını satışadı deb yazgan. Körebsiz mi? Amerika'nın mazlum halklarga nisbeten yürütedigen siyasatı haqidagi bu gapni Rossiyalik, Xitoylik yoki İranlik ekspert emas, belki Amerikalik sosiolog aytayapti. Shunday ekan, najot faqat Allohdan, harakat esa faqat xalqning o'zidandir. Biz haq üstüde, hukuk üstüde birleşe olsak yine halk, millet bulamız. Fakat oş üstüde birleşsek, olomon makamında kalayıramız. Çünkü olomon oş üstüde, halk ise haq üstüde birleşedi. Biz yurtumuzda adalet buluşunu isteyimiz. Lekin adaletini karar topturuş için ameli hareket kılmayımız. Hareket kılıçtan korkamız. Adolatni qaror toptirish uchun adolatni istashning o'zi kamlik qiladi. Uni qaror toptirish uchun birgalikda talab ham qilish kerak. Haqiqat yuzaga chiqishi uchun birgalikda aytilishi kerak. Adolat qaror topishi uchun esa birgalikda talab etilishi kerak. Haqiqatni birgalikda aytish uchun, adolatni birgalikda talab qilish uchun esa voqealar, mavzular, sabablar tiqilib yotibdi. Bu ikki ishni tashkil qiladigan faollar yo'q xolos. Faktlarni o'rganing va fikr qiling.